Добрый вечер, дамы и господа. Ассаламу алейкум, азиз дустлар, хонимлар ва жаноблар. Биз демак Россия давлатларида Зарифа ойни табрикларини онажонимизга етказамиз. Кузатишда давом этинг. Жаннати онажонимиз хонадонларида бешик той бўляпти Салоҳиддинжонга олтин бешиклар келган. Демак, болажонларимизни ҳам қалблари қувончларга тўлсин дея уларни бугун хурсандчиликларига шерик бўламиз. Кузатишда давом этинг. Assalamu alaikum, assalamu alaikum. Shukronali onlar muborak bo'lsin. Mehri daryo qalbi osmon, qadri qaddidan baland ahli to'yxona, ahli murodxona. Bugun biz mana shu xonadonga shohsta onajonimizni izlab keldik. Mehrimiz bilan yo'qlab keldik. Borlar mo'zlari. Shohsta onajon. Onajonim shukronali kunlar muborak bo'lsin. Yaxshi kunlar muborak bo'lsin. Bugun farzandlarni kamolini, nabiralar kamolini ko'rib turibsiz, qalblar quvonchlarga to'lsin. Yoshlar qalqidi. Ilohim ham yoshlar ko'zlarini yoshlatmasin. Topikchi sizni kim tomonidan muborakbod etgan keldik. Biroz qarsagilarni ilk balatini chorib qo'yinglar. Albatta, musofirdan bo'lgan shunday sog'inch guldastalar. Sog'inch guldastalarni yasab, sizga alangali salomlarni yo'lladilar. Sizni eng yaxshi ko'rishlarini aytdilar. Qabul aylaysiz. Gulning nafisligi sizga tark etmasin. Onajonim, umringiz uzoq bo'lsin. Rizqingiz butun toliyingiz tog'lardan da baland bo'lsin. Aziz boshingiz omon bo'lsin. Jannat onalarning poyida bo'lsin. Aytingchi, yomonlikni tilaydimi o'z bolasiga? Onajoni ranjitgan kim bo'lar axir? Siz dunyo turguncha tiring onajon, doim e'zozda hurmatda bo'ling onajon. Albatta, bugun Zarifa oy sizga shunday dil izhorlarni keltiradilar onajon. Ona bo'lligingiz qalbimga xotirjamlik bag'ishlaydi. Onajonim, siz borsizki, men hali ham bolaman. Siz kulganingizda butun olam yorishib ketadi. Onajonim, mumkin bo'lganda edi, masofa yaqin bo'lganida edi borib, bag'riginamga bosib, tizlar cho'kib poyingizga duoingiz olgan bo'lardim. Davlat topibman, imkon topibman. Farzandlar, baxtu iqbol topman ona jonim, ammo bittagina so'zni aytish uchun imkon topa olmadman. Bu ham bo'lsa, sizni juda yaxshi ko'rishlarini aytdilar. Ona jonim, dunyo turguncha tursinlar, toki dunyo bor, farzandlarim to'ylarga bosh bo'lsinlar, uzoq umr ko'rsinlar deya niyatlar bildirdilar. Bugun mana shu xonadonga oltin beshiklar kelibdi Salohiddinjonga. Borlar mo'zlari.
Salohiddin jonga kelin qizimizga aytibdilar. Beshiging bolangga buyursin singlim. Beshik to'ylarini ko'p ko'rsin elim. Beshik sog'lar sog'omon bo'lsin. Qadrini yo'qotmasin. Illo beshiklar. Amur Timur yotgan beshiklarda Salohiddin jon o'nsin o'ssin. Bular bilan birgalikda singlimning o'g'illari Jasurbek olim bo'lmasa-da odam bo'lib izlardan borguchi iz bo'lsin. Bularni ixbolini, kamolini, chimirliq to'ylarini voladan ko'rsinlar deya mana shunday chiroyli go'zal o'yinchoqlarimizni farzandlarimizga hadya qilib oldilar. Endi onajon bugun kutganmidingiz? Mana shunaqa chiroyli surprizlarni, shukronali onlarni. Ona bilasizmi bu dunyoni qaytar dunyo deyishadi. Qaytsin ilohim, qaytsin farzandlaringizdan. Farzandlaringizni farzandlariga qaytsin, kamolini, ihbolini ko'rganda duo qilgan bilaklaringiz tormasin. Onajon, bugun mana shunday shukronali onlarda shukronali dasturxonlarimizda farzandlar, nabiralar bilan onajonimni hayotlari shirin bo'lsin deya siz uchun atalgan maxsus shirin tortlarimizni buyurtirdilar. Hayotingiz bunday shirin bo'lsin onajon, bundan buyon hayot so'qmoqlari hech qachon changa solmasin. Tilagim o'chmasin yongan chiroqingiz. Hamisha porlasin chashma charog'ingiz. Magar chinor bo'lsangiz chinorda yashang. Bevaqt uzilmasin. Biror yaprog'ingiz deya onajonim bir g'ubordan chiqsinlar deya shu taromalarni siz uchun yo'lladilar. Demak davramizda aqrabolar bilan birgalikda onajonimiz o'ynasinlar. Rohatini ko'rib, qarlik kashtini suring. Umringiz uzoq bo'lsin deya niyat bildiramiz. Xayr demaymiz azizlar. Yaxshi kunlarda yuz ko'rishmoqlikni Allohim nasib etsin. Ko'rganda ko'rishguncha.